Prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga binoan tashkil qilingan bosh vazir o'rinbosari va bir necha mutasaddi rahbarlar Surxondaryo viloyatining Oltingugurt gazi chiqqan konga yetib bordi. Bu haqida Energetika vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatov, favqulodda vaziyatlar vaziri general-mayor Abdulla Qo'ldoshev, Energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov, Surxondaryo viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov hamda O'zneftgaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Bahodirjon Siddiqov hodisa joyiga yetib borgan. U yerda barcha tegishli vazirlik va tashkilotlarni jalb etgan holda tezkor shtab tashkil qilingan. Texnogen hodisa asoratlarini bartaraf etish bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Hodisa to'g'risida yana batafsil ma'lumot beriladi deyilgan vazirlik xabarida.